Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir birader aytadılar, mavlud bid'at desek, çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste, kullu bid'atin dalala, hama bid'at, zalalat, mavlud Resulullah zamanında bu megen, demek bid'at. Şunun için bu zalalat desek, bu mavlud kledigeller, itiraz bildirip deyken ki, onda mana o hadiske ne deysen? Hadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytganlar ki Kutiba ala ibn Adam hazzuhu min az-zina mudrikuhu la mahala. Odam bolasiga zinodan nasibasi bitilgan. Shubhasiz yetadi unga degan. Al-aynani tazniyan fazinahuma an-nazar. Ikki ko'z zino qiladi, uning zinosi qarash. Ikki qo'l zino qiladi, uniki ushlash. İki ayak zina kıladı, onunki yürüp varış. Kalp zina kıladı, bu iştaha kılış. Al-kalb yetemenne zelike ve iştahi. Vel-farcu yusaddiku zelike av yukezzibu. Farcı ise şularda hammasını tasdıkla birer. Katta zina kılıp. Hakiki zinanı kılıp. Yok ki şularda yalganı çıkarı birer. Zinanı kımasından. Şu hadiste hüccet kıl yaptıyken, indi mavlut ki. Shu joydan o'zi insonni bir aqli farosati bor inson bo'lsa hoziroq kulgisi kelsa kerak yani. Bu hadis nima deyapti? Mavlud nima deyapti? Endi ko'pchilik tushunmasligi ham mumkin. Bu nima daxli bor bu hadisda mavludga deb ya'ni. Hozir tushuntiramiz buni. Xuddiki na'uzu billah bir haligi ta'bir joiz bo'lsa cho'kayotgan odam cho'pga bo'lsa ham osilaman deydi-da. Chunki shu ehtimol qutqarilib qolsam shu bilan cho'pga osilib bo'lsa ham deydi. Nima bo'lsa keyin o'ylab chiqaveradi shu dalilga yaraydi deb. Aslida bunaqangi qing'ir istidlollarda ularga shu bir shayton vahiy qiladi. Alloh taolo oyatda aytganidek "Va la ta'kulu mimma lam yuzkar ismullohi alayh" degan. Qarang, Allohning ismi zikr qilinmasdan so'yilgan narsalarni yemanglar deganda oyat davomini qarang. Va innahu la fisq bu chunki posqlik bo'ldi-da. Oyat davomida aytadiki, va inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Albatta bu shaytonlar o'zlarining oshnalariga, yana shunaqa insonlarga, adashgan insonlarga vahiy qiladi sizlar bilan tortishish uchun. Men mana bu oyatni bu yerda keltirishdan maqsad mavzudan chiqqanim yo'q. Mana shu joy uchun keltiribman. Ya'ni shaytonlar vahiy qiladi o'ziga ergashganlarga. Yo'ldan ozganlarga nimaga? Tortishish uchun. Shayton unga ilhom beradi. Kim qayerdan insonlarda tushiga ham kirib chiqmagan narsani dalil deb topib chiqadi. Buni qayerdan topar ekan? Aytayaptiki, "Va inna shayatin", shaytonlar vahiy qiladi o'zini oshnalariga. Sizlar bilan tortishish uchun deyapti. Shuning uchun ajablanmang siz. Hali bu Rasululloh sahobalarga aytib qo'ygan Alloh taolo bu gapni. Rasululloh sahobalar bilan tortish uchun shayton uni bu inson shaytonlarga vahiy qiladi. Ammo nimaqa degani? Bunga bunaqa deb raddiya bildirgan, ma'noni dalil qilgan deydi, top chiqadi, u yetti uxlab tushga kirmagan narsani. O'zicha keyin o'zini haligi yoqasini qimirlatib qo'yaveradi. Meni qaraqanday kuchli aqllilik qildim deydi. Shayton unga vahiy qilyapti aslida. Nega bu oyatni hozir yuqoridagi Allohning ismi zikr qilinmasdan so'yilgan narsalarni yemanglar degan oyatdan keyin keltiryapti. Tabariy ibn Kasir va boshqa mufassirlarga uni tafsirida kelgan Ibn Abbos yoki boshqalardan ular aytishadiki, ana shu harom o'lgan hayvonni yoki Allohning ismi zikr qilinmasdan so'yilgan hayvonni yemanglar degan oyat tushgan paytda mushriklar kelib raddiya bildirgan. Mushriklar kelib raddiya bildirgan. Qur'onga raddiya bildirmoqchi. Hadisga raddiya bildirdi. Nima raddiya bildiradi? Ha, sizlar o'zlaringcha o'z qo'llaring bilan so'ygan hayvonlaring harom halolda, ya'ni masalan bir musulmon bismillah deb so'ysa halolda, Alloh o'zi so'ygan, o'ldirgan hayvoni harommi degan. Qara bularni qanday adashgan degan. Lekin qarab turgan odam subhanalloh deydi. Qayerdan keldi bu xayol bunga? Ya'ni shayton shuni vahiy qilganda unga mushriklar nima deb e'tiroz bildiryapti?
Ya'ni bitta hayvon o'lsa o'zi mana, so'ymadi, o'zi o'ldi, kasal bo'ldi, mana yiqildi, nima balo bo'lsa ham o'ldi. Ya'ni shuni kim o'ldirdi? Alloh o'ldirdimi? Alloh o'ldirdi. Ha, demak, ha, sen so'yayotgan hayvoningni qanaqa qilib o'ldiribsiz? Kim sabab bo'lyapti uni o'lishiga? Sen sabab bo'libsan. Nahot deydi mushriklar shunaqa degan, sen o'zingcha sabab bo'lgan hayvoning so'yishga, o'ldirishga sabab bo'lgan hayvoning halolda, go'yoki yani seni qo'ling tozada, Alloh o'ldirgan hayvon razvo bo'lib qoldimi deydi. Harom bo'lgan hayvon haligi, shuni Alloh o'ldirgan deb nomlayapti. Endi qarangda mana qayerdan kelib chiqyapti shu fahm? Biror insonni, sahobani ham fahmiga kelmagan bu narsa. Rasulullohni ham xayoliga kelmagan bu narsa. Shayton ana shuni mushriklarga vahiy qilgan mana. Va inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum deyapti. Sizlarga talashish uchun ogoh bo'yuradi deyapti. Talashish uchun sizlar bilan shayton vahiy qiladi. Ahli bid'atga shayton ana shunaqa vahiy qiladi. Talashish uchun. Qur'on sunnatga bo'ysunmasdan. Oyat davomini qarang. Fa in ata'tumuhum innakum la mushrikun degan. Agar shunda ularga itoat qilib qo'ysanglar, sizlar mushriksizlar degan. Ana shu shaytonning vahiysiga itoat qilib qo'ysanglar, ha, aqlliligini qara mana deydi-yu. Ana shu Qur'on yoki sunnat turganda kim qayerdagi insonlarni yetti uxlab tushiga kirmaydigan bir narsani dalil qilib ko'tarib kelganda, ana shu shaytondan bo'layotgan bo'ladi. Shuni tushuning. Agar shularga itoat qilib qo'ysanglar, mushriksizlar degan. Ya'ni men aytmoqchi emasman, mavludga itoat qilib qo'ysangiz mushriksiz deb. Oyatda aytibman men. Ya'ni shayton olib kelayotgan vahiyga itoat qilmaslik deyapman. Shunga o'xshab siz ajablanmang. Ya'ni shu insoniyatni xayoliga kelmagan, kerak bo'lsa shu mavludni sunnat deganlarda ham tushiga kirmagan dalil ham topib chiqaveradi bular. Shayton vahiy qildi shunaqa. Tortish uchun. Aslida qarang, yuqoridagi hadisni qayerdan ular dalil olmoqchi? Ana shunaqa gap bo'ldi-da bu yerda ham hozir. Bog'dan kelsa tog'dan keldi go'yoki. Mavlud desa zino haqidagi hadis olib kelyapti. Qayerdan dalil qilmoqchi buni? Dalilni shundan chiqarmoqchiki, hozir Rasululloh aytayaptilar, odam bolasiga zinodan nasibasi bitilgan. Shubhasiz endi odam o'shanga yetib qo'yadi. Ya'ni zinodan nasibasi bitilgan degan mana hech umrida bir marta bo'lsa ham bir qarab qo'ymagan odam yo'q. Endi ko'z tushib qoladi gohda mana. Ko'z tushadi. Rasululloh Ali roziyallohu anhu aytganlaridek, lakal ula va laysa lakas saniya. Ha, bir ko'z tushibdi, mayli, endi senga hech narsa qilmaydi. Lekin ikkinchi marta ko'zingni qaratma deganlar. Lekin xo'p, bir ko'z tushganda ham baribir o'sha haromga ko'z tushdikmi bo'lsa ham, to'g'rimi? To'g'ri. Ana shu degani. Odam endi zino qilaversin, taqdirida bor ekan degani emas bu, navzubillah. Odamga ya'ni tushib qoladi. Xohlang, xohlamang ko'cha kuyida izdihomda bir ayolga tegib ketasiz masalan. Tegib ketasiz. Siz badaningiz yoki qo'lingiz endi o'sha zinodan nasibasini oldi mana degani. Bu sizga endi ixtiyoringiz bilan emas bu. Endi taqdir shunaqa bo'lib qoldi mana. Kutiba degani ana shu degani. Taqdir qilingan unga degani. Xohlang, xohlamang bir ayolning ovozi quloqingizga chalinib ketadi. Yoqimli bir ovoz bilan hiringlab gapirayotgan bo'ladi. Xohlang, xohlamang shu insonni qandaydir bir shu gohida ta'sir qiladi. Endi quloqni yopib o'tib ketolmaysiz o'sha yerdan. Ana shu quloqni nasibasi zinodan olib qo'ydi endi tamom inson. Taqdirda bor ekan endi. Qasddan qilmadingiz ya'ni. Xohlang, xohlamang yuqorida aytilgandek qalbga har xil xayol keladi. Nimalar kelmaydi inson qalbiga? Dunyodagi eng chiroyli ayol bilan birga bo'lgisi ham kelaveradi, qalb xohlaveradi. Al-qalb yashtahi va yatamanna. Qalb ham inson ishtaha qilaveradi. Qo'yib bersangiz. Har inson keyin o'zini to'g'rilab oladi. Yo'q, navzu biladi. Men xayol qilyapman men deydi. Ana shu hozir nima degani? Mana shunaqa narsalar kelib tasodifiy bo'lib qoladi, bu qadar degani. Ana shu zinodan inson nasibasi degani. Shubhasiz insonga yetadi bular ya'ni. Keyin lekin inson shularni tasdiqlab qo'yishi bor. Ana u haqiqiy zino bo'ladi keyin. U nima bilan bo'ladi dedi? Hadisda tasdiqlab qo'yish farz bilan bo'ladi dedi. Ya'ni ana shu quloqdan endi tasodifiy quloqqa bir narsa chalinib qolsa, shuni daf qilmaydi, eshitaveradi, oxiri borib o'sha bilan zino qilib keladi keyin. Nauzubillah. Yoki keyin bir ayolni ko'rib qolsa qo'ymaydi, qaraveradi, u ham bunga qaraveradi, oxiri qo'ymasa o'z holiga borib zino qilib keladi o'sha bilan. Qalbida ishtaha qilaveradi, shayton bor, uni ham qalbiga tashlaydi, u ham buni ishtaha qilaveradi, oxiri hech qo'yarga joy topolmay qoladi, borib o'sha bilan zino qilib keladi. Ana shuni keyin haligi farzi uni tasdiqlab berib qo'yadi. Qilgan ishlarini mana. Ana u keyin tamom katta zino bo'ldi.
hech hadisda hech kim hujjat chiqarmasin zinoga taqdir ekan, endi qilaverish kerak ekan deb. Endi qarang, hadisni tushundingiz mana. Hadis sahih albatta. Endi hadisni qarang, bir joyda aytayaptiki, hamma odam bolasiga shu bitilgan deyapti. Hamma odam bolasiga shu zinodan nasibasi bitilgan. Shuning uchun Rasululloh ham kiradimi deyapti ekan. Shayton vahiy qilyapti-da shuni. Shuning uchun Rasululloh ham kiradimi deyapti. Hadisiz yoqingizdan tutadi. Nauzu billah sen deydi filoz Rasulullohni deydi zino qildi demoqchimisan deydi. Yo'q desangiz. Ana endi bu haligi nima baxti ochilib ketgandek xursand bo'ladi. Yo'q desangiz, nega? Ko'rdingmi? Hammaga deyapti-ku hadisda mana nasibasi yozilgan. Lekin istisno qilinar ekanmi Rasululloh mana deydi. Ha deysiz. Ana shunday hamma bidat zarurat degandan ham istisno qilinadi deydi. Ko'ryapsizmi qayerdan chiqyapti bu? Bu yetti uxlab haligi sahobalarda ham shu hadisni eshitganda tushiga kirmaganda bu gap. Sahobalarda ham tushiga kirmagan bu gap, Alloh alam. Ya'ni shu hadisda Rasululloh zino haqida gapirayotsa, mavlud haqida dalil. Bo'lmagan narsa bu. Chunki mavludni o'zi bo'lmagan Rasululloh zamonida. Endi Qur'on sunnatni tushunishda shuning uchun bifahmi sala fil umma deyiladi. Hamma kelib o'z boshimchalik qilib tushunib ketavermaydi. Qur'on sunnatni o'tmishdagi ulamolar, mana bu salaf solihlar, avvalambor sahobalar, tobiinlar fahmi bilan tushuniladi. Shu hadis keltirib zinodan dalil chiqadi. Mavludga degan gap bu mutashobihdan dalil olish deyiladi. Mutashobih bu hadis, shubhasiz. Nega mutashobih desa? Chunki to'g'ri sizning masalangizga kelgani yo'q mana. Boshqa narsani gapiryapti bu yerda. Bunaqa narsa mutashobih deyiladi. Mutashobihdan dalil olishga ogohlantirgan Alloh rasuli. Muhkam turganda mutashobihga yopishdi. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة ابتغاء تأويلي qalbda insonni toyilish bo'lsa, maraz bo'lsa, ana shuni mutashobihiga ergashadi degan. Fitnani istab, shuni ta'vil qilib burishdi istab mana. To'g'ri tushmaydi chunki u ta'vil deganini qarang, burish degani. Shuni burib tushiradi, urib tepib, qiyshatirib, yo'nib, bir narsa qilib mana dalil chiqaryapti sizga mana. Ana shuni qilib dalil olmoqchi bo'lyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima deganlar? Idza ra'aytumul ladina yattabi'una ma tashahabaha min فأولئك الذين سمى الله فاحذروهم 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 agar Qur'on sunnatni ana shunaqa mutashobihiga ergashayotganlarni ko'rsanglar Alloh nomlagan kishilar o'shalardir deganlar. Ogoh bo'linglar, ogoh bo'linglar, ogoh bo'linglar degan. Muhkam dalil keltira olmaydida, ana shunaqa olib qochdi, yoqdan buyoqdan aylantirib 70 metr naridan o'tib ketayotgan narsani ham qo'ymay burib Alloh taolo oyatda aytganidek ibtigo ta'vilih dedi, burishni istaydi. Burib-burib qayirib-qayirib ana shuni tushirib oladi. Mana dalil deydi keyin sizga. Ha, istidlol bizda bir narsaga istidlol bo'lishligi uchun sahih, sarih bo'lish kerak. Keltirgan hadislari sahih, unda shubha yo'q. Lekin sarih emas. Sarih nima degani? Mana masalaga ochiq dalil chiqmaydi undan. Mana hozir qirib qarang, qancha gapdan topib kelyapman, kavlashtirib. Xuddi shunday dalil gohida sarih bo'lsa ham, lekin sahih bo'lmasa dalillik yaramaydi u ham. Ya'ni ochiq bir narsaga sizga dalil mana mavlud qilish sunnat degan bitta hadis topib keldi sizga. Ochiq dalil mana. Lekin dalilmi shu endi? Yaraydimi o'z dalillik ochiq bo'lgan bilan? Yo'q, bunaqa hadis yo'q chunki. Demak, bir narsada bizga dalil bo'lish uchun sahih va sarih bo'lish kerak. Kimdirki hali buni tushunmasdan nima degani bu? Sahih bo'lsa sarih bo'ladi demasmi? Qanday unaqa bo'ladi? Sahih bo'lsa sarih bo'lmasligi mumkin, sarih bo'lsa sahih bo'lmasligi mumkin. Boshqa narsa bu. Sahihlik isnodda, sarihlik matnda bo'ladi. Men takror aytibman, bu hadisni eshitganda bu sahobalar bu narsa xayoliga mutlaqo kelmagan. Shundan bir kishi kelib, ehtimol mana 1400 yildan keyin bir mujtahid kelar ekanda, ana shu zino haqidagi hadisdan mavludga dalil olar ekan. Ikkinchidan, uchinchidan bu hadisda aytilish sababi qadar haqida gapirilyapti. Qadar. Qadar nima degani? Ya'ni Alloh taolo mana qadar qilgan deyapti hamma insonga. Kutiba degani shu. Zinodan nasibasini qadar qilgan. Qadardan hukm olishga hech kimning haqqi yo'q.
u qadar chunki u. Qadariy masaladan hukm, ya'ni qadarda bor ekan endi zino qilib qo'ydik demaysiz u. Qadarda bor ekan endi o'g'irlik qilib qo'ydik demaysiz u. Bu mu'minning ishi emas, bu qadariy masaladan dalil olish. Bu narsaga joiz nojoizligiga. Alloh taolo mushriklarga aytgan qilig'ida. Sayaqulul ladina ashraku degan mushrik bo'lganlar aytadi. Agar Alloh xohlasa biz mushrik bo'lmasdik, ota bobomiz ham mushrik bo'lmasdi va biz Allohni qo'yib hech narsani o'zimizcha harom qilmasdik ham deydi. Ya'ni ana mushriklar shuna qilganda o'zlaricha bir narsalarni halol, o'zlaricha bir narsalarni harom qilib olgan. Nega bunday qilyapsizlar? Dalil yo'q Qur'ondan, sunnatdan desa, ana shu qadarni ro'kach qilgan. Alloh xohlatdi shuni degan. Ha, Alloh xohlaydi degan narsa bilan bir narsani halol qilib olish, Alloh xohlaydi degan narsadan bir narsa harom qilib olish, Alloh taolay aytibdi, "Sayaqulul ladina ashroku." Shirk keltirganlar aytadi bu gapni, deb. Musulmon mu'minning gapi emas bu. Bu gapni tagidan gapni kavlashtiradigan odamlar ogoh bo'lsin. Mana shu gapimni meni qirqib olib ertaga chiqmasin yana. Sen mavlud qilganlarni mushrik qilding deb. Men tushuntirish uchun masalan aytibman. Bu shayton vahiy qilaveradi har narsa ularga ana shunaqa. Bu ajab emas. Nafaqat men. Men hech kim emasman. Katta-katta olimlarga shunaqa qilishadi. O'rtasidan bir narsani qirqib olib gapirayotgan mavzusini tushunmasdan modaqa deb turadi. Aslida buni Alloh taolo Qur'onda payg'ambarlar sifatida aytgan. Payg'ambarlarga ham hatto shunaqa qilishgan. Va sallam min qablikum min rasul va la nabiyyin illa iza tamanna alqash shaytonu fi umniyati fa yansakhullohu ma yulqi shayton. Sizdan oldin qanaqa rasul yoki nabiy jo'natgan bo'lsak, albatta tilovat qilsa shayton uni tilovatiga ana shunaqa narsa tashardi degan. Ya'ni tilovat qilganda ana shunaqa ig'vochilarni tashaydi. Lekin Alloh ularni ig'vosini botil qiladi, o'zining oyatlarini muhkam qiladi. Shunga o'xshab bu shunaqa agar qiluvchilar bo'lsa, qilsin, lekin Alloh botil qiladi. Hech qachon ularda ish rivoj topmaydi. Endi yuqorida aytganimdek bu hadis birinchidan qadariy masala bo'lyapti. Qadariy masaladan dalil olinmaydi. Halol haromlik masalasiga. Ikkinchidan bu ixbor bo'lyapti. Ixbor degani xabar qilyapti. Sizga biror narsani hukmini aytayotgan yo'q, xabar qilyapti. Xabardan ham dalil olinmaydi. Xabardan bir narsani halol haromligi dalil olinmaydi. Nega deysiz mumkin? Chunki masalan qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xabar qildilar. Qiyomatdan oldin Dajjal chiqadida men ilohman deydi. Xabar qilyaptimi Rasululloh? Xabar qilyapti mana. Xo'p, endi shundan nima bir dalil chiqadimi? Ha, demak ilohman deyish joiz ekan. Ha, nega desa, aman Rasululloh aytdilar. Ilohman deydi deyapti. Xo'p, nima uchun aytyapti buni? Ogohlantirish uchun aytyapti. Senga shuni qidib aytgani yo'q. Yoki Alloh subhanahu taolo Fir'avn haqida Qur'onda hikoya qilsa, Fir'avn aytdiki, "An robbukumul a'la" degan. Fir'avn chiqib nima degan? Men sizlarni oliy robbilaringman degan. Endi kimdir chiqib olib, "Alloh aytdi Qur'onda men oliy robbilaringman" deyish joiz ekan deydimi? Yo'q. A chunki bu shunchaki xabar qilyapti, senga bundan hukm olgani yo'q, ogohlantiryapti. Mana bu yerda ham xuddi shunday, mana zinodan nasibasi yozildi deganda, senga hech aytgan yo'q, Rasulullohniki yozildimi, yozilmadimi? Istisnomi, istisnomasmi deb xabar qilyapti. Sen o'zing eshingni bil bu hadisdan. Odam bolasi shu nasibasi bor ekan zinodan ehtiyot bo'lgin. Ko'zing tushib qolsa, quloqinga kirib qolsa, qo'ling tegib ketsa, qalbingga kirib qolsa, shu bilan endi orqasidan ig'ishlab ketavermagin. Zinodan nasibingga yetib qolasan, ogohlantiryapti mana, ta'sirlab qo'yasan keyin zinoni deyapti. Kel bunga bir dalil olaman deydi. Yana qarang. Xo'p, endi masalaga yanada yaqinroq kiraylik. Bu hadisda hozir aytmoqchiki, ular yuqorida aytgandek, hammani nasibasi yozilgan deyapti. Rasulullohga yozilganmi? Yuqorida aytgandek, yo'q desangiz tutilding deydi. Ya'ni aytadiki, demak Rasululloh istisno bo'ldimi? Kullu bid'atin dalala deganda ham istisno bor deydi. Mana shu joydan siz u odamni ushlang. Xo'p, men Rasulullohni istisno qilaman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zino qilmaydi. Nega? Chunki dalilim bor istisno qilishga. Ijmo bor, anbiyolar ma'sum. To'g'rimi? Ahlus-sunna va jamoa ijmosi bor, anbiyolar kabira gunohlardan ma'sum. Sag'ira gunohlardan ma'sum yo'qmi degan masalada ixtilof bor. Bunga ham kiramiz hozir. Anbiyolar ma'sum degan, ya'ni gunoh
katta gunohlarni qilmaydi ambiyolar. Mumkin emas ular. Uni Alloh taolo yo'l qo'ymaydi ham qilishligiga. Ma'sum ular. Mana Yusuf alayhisalom saqlanib qolgandek hech qilmaydi ambiyolar ushdi. Endi demak, dalil qani ijmo birinchidan. Ikkinchidan ijmoga dalil qani? Ijmoga ham dalil kerak. Mustanadil ijmo deyiladi. Bunga dalil Allohning so'zi. Man najmi iza hawa ma dalla sahibukum va ma gawa va ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Najm surasining avvaliga qarang, mana dalil. Alloh taolo yulduzga qasam ichgandan keyin aytadiki, sohiblaring zalolatga ketmagan va adashmagan ham deydi. Demak, mana shu oyat dalilki, va u nutq qilganda va o'zidan gapirmaydi, vahiy bilan gapiradi deydi. Ana shu oyat bir dalillardan bir dalilki, ijmoni mustanadlaridan bir mustanadki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam adashmaydi. Ya'ni katta xato, katta gunoh, kabira qilmaydi. Zalolatga ketmaydi, g'avoyatga, ya'ni adashishga ketmaydi. Alloh chunki u kishini to'sib qo'ygan. Demak, mana hadisdan istisno qilishimizga ijmo va oyat bormadi Rasulullohda. Xo'p, siz kullu bid'atin dalala, hamma bid'at zalolat degan narsaga mavludni istisno qilishingizga qani dalil? Qani dalil? Hamma bid'atni ichidan mavludni chiqaryapsiz ekan. Xuddiki, mana zinoni ichidan Rasulullohni chiqargandik. Bizda dalilimiz bor mana Rasulullohni chiqarishga. Qur'on, sunnat, ijmo bor. Siz dalilingiz qani? Yo'q. Bu dalil keltirgan dalil o'ziga qarshi dalil bo'ladi. Yana bir bor bid'atchiligingizni isbotlaydi. Dalil chiqmaydigan narsaga yopishish, chunki ahli bid'atda ish bu yuqorida aytilgandek mutashobihga yopishish. Aytdim-ku, o'layotgan odam cho'pga yopishadi. Yog'och topilmagandan. Ikkinchidan yuqoridagi masala. Ambiyolar kabiralardan ma'sum dedik. Sag'iralardanchi? Sag'ira gunohlardan ambiyolar ma'sum yo'qmi? Mana bunda ixtilof bor. Sag'ira gunohlardan ambiyolar ma'sum emas degan aksar ulamolar. Bu gapni eshitib xursand bo'lib ketish mumkin hozirlar. Payg'ambarlar sen gunoh qilganingni chiqardim deb. Ambiyolar ma'sum emas, ya'ni qilishi mumkin, lekin qilganda ham kechirib qo'yilgan degani. Osiy deyilmaydi. Ya'ni gunohkor bo'lding, jazolanasan deyilmaydi. Qilgan taqdirda ham kechirib qo'yilgan. Dalil sag'ira gunohlar ambiyolar haqida bo'lishligiga. Odam alayhissalom kim edi? Nabiy mi? Nabiy edi. Odam alayhissalom gunoh qildimi yo'qmi? Fa'aso adamu robbahu. Alloh taolo oyatda aytayapti buni. Odam robbiga osiylik qildi deyapti. Demak, ambiyolar haqida ham sodir bo'lishi mumkin, Alloh kechirib qo'ygan faqat. Ko'ryapsizmi qancha masala bor bu yerda hadisiga, unga mutashobih narsasiga qarshi mana. Yana bitta dalil. Qiyomatda insonlar Nuh alayhissalomning oldiga shafaat so'rab borganda, Nuh alayhissalom nega shafaat qilmayman deydi. O'zim deydi, o'zim gunohim o'zimga yetadi, qavmim duoibat qilganman deydi. Xo'p, bu xato emas, lekin Alloh kechirib qo'ydi uni. Lekin o'shani ham xato deb e'tirof etyaptimi? 3-dan. Musa alayhissalom haqida. Musa alayhissalom u kishiga vahiy kelishdan oldin Misrda bir inson bilan yoqalashib bir mush tushirdi, o'ldirdi. Fawakazahu Musa va qada alayhi. Oyatda aytgandek bir mush tushirdi da o'ldirdi bittasini Misrda Musa alayhissalom. Keyin nima dedi shu ishdi? Shaytonni amaldan bo'ldi bu ish dedi. Keyinchalik kelib Firavun da'vat qilgan, Firavun ana shuni yuziga soldi Musa alayhissalom. Ha, o'ldirib qochganding bittasini oldimizdan dedi. Ha, Musa alayhissalom shunda men ha, endi adashgan paytim endi xato qilgan ekanman dedi. Tan oldi mana. Demak, qarang mana. Payg'ambarlar mana xato qilishligi mumkin ekan. Faqat kechirib qo'yilgan. Yana bir dalil. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haqlarida ham ko'p misollar. Amasa va tavalla. Yuzini burishtirdi dedi Rasulullohni. Alloh taolo. Va tavalla yuz o'girdi dedi. Anjahul amma bir ko'r kishi kelganiga xato qilganmikan Rasululloh? Xato qilgan. Yana bir dalil. Badrdagi asirlar. Badrda asir olishlikni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tanladilar, asirlar fidyasini olishlikni. Alloh taolo buni
rad qilib oyat tushirdi. Makana linnabi yakuna lahu asra. Payg'ambar asir bo'lishi mumkin emas. Nega oldinglar deganday qilib oyat tushdi. Yana dalil. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo ba'zi munofiqlarni kechirib yuborganligini, afv qilib yuborganligini dashnom berdi. Afallohu ank lima azinta lahum. Ey Alloh, afv qilsin sizni. Nega ularga azim beryapsiz dedi. Bunaqa dalillar ko'p. Rasul sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo itob qilgan. Nima demoqchi bilan bu bilan men? Rasul sallallohu alayhi vasallamni zino qilgan yoki zinoni bir ishlarini qilgan demoqchi emasman. Ya'ni hattoki Rasul sallallohu alayhi vasallam haqida ham va boshqa payg'ambarlar haqida ham sag'ira gunohlardan ma'sumlik yo'q. Faqat Alloh kechirib qo'ygan ularga bu gunohlarni. Shuning uchun kelib bir narsalardan Rasulullohni istisno qilaman deb so'rashingizni o'zi bid'at savol bo'ladi. Chunki shu hadisni Rasululloh aytganda sahobalar so'ramagan. Sizda ham yo Rasululloh hattoki sizga ham yozilganmi shu zinodan nasibingiz demagan. Nega? Bu sharmandalik, bu odobsizlik, o'zi mutlaqo savollikka yaramaydi bu. Rasulullohga ham yozilganmi shunaqa nasibasi deyish. Agar savol so'rashga yaraganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'rar sahoba. Xuddiki mana Oysha onamiz so'ragandek. Rasululloh hadisda aytganlar: "Man minkum illa ukila ma'ahu qarinuhu min al-jin." Sizlardan kim bo'lsa, shu jin shaytondan bitta uni oshnasi bor deganlar. Hatto shunda Oysha onamiz aytadi: "Yo Rasululloh, sizda hammi?" deydi mana. "Ha, menda ham. Faqat Alloh menga madad berdi, u qo'limda taslim bo'ldi yoki musulmon bo'ldi," deydilar. Ha, demak, mana qarang. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda ham bo'lar ekanmi, faqat taslim bo'lgan bo'lar ekan mana. Nima shu bilan tugadi hamma narsa mana. Ig'vo qila olmaydi. Va Rasulullohdan istisno qilinishga mana dalil bor ekan mana masalalarda. Endi siz kelib mana kullu bid'atin dalala degandan istisno qilishga qayerda dalil bor? Dalil deb buyurib ulamolarga so'zini keltirmang. Dalil Qur'on sunnat bo'lishi kerak. Va dalil deb yana siz Umar roziyallohu anhu so'zini ni'mal bid'atu hadhihi degan gapni keltirmang. Qanday ham yaxshi bid'at bu deb. Bu bid'atni yaxshisi bo'ladimi, yomon bo'ladimi? Men alohida bir savolga javob berganman. Men o'sha bir tafsilda eshitish kerak. Bu yerda men xulosa qilmay aytayapman. Bu ni'matul bid'ati hadhihi deganda bu ish asli bid'at bo'lmagan o'zi. Nega? Chunki taroveh va taroveqda jamoat bo'lib o'qish Rasululloh zamonida o'zi bo'lgan. Umar radhiyallohu anhu keyin shu yana Rasululloh zamonidagi holatga qaytargan xolos. Ammo qani mavlud Rasululloh zamonida bo'lgan bo'lsa-da, keyinchalik yo'qolib ketgan bo'lsa, qani qaytarardi ekan? Lekin yo'q-ku. Ko'rib turibsizlar mana bu narsa qisqasi dalilga yaramaydi. Men bu ishtibohni daf qilishlik uchungina bunda ko'p gapirdim. Allohu a'lam.